Türkiye. Sizlar bizni kuzatishda davom etasizlar. Kanalimizda mehmon bo'lganlar bitta like'larni bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Podpisatsiya tugmachasini bosib. Manzarani qaranglaringizlar. 28 gradus issiq bo'lyapti hozir. Bishkek shahrida Tuz degan joydamiz. Bu yerdan qanaqa ko'rinyapti? Bu yerda tog'lar bor yonimizda. O'choqlarimiz, ovqat qilamiz shu yerda. Bu yerda tapchanlarni qurib olganmiz. Ana ko'rib turganinglardek.